Bismillah. Sabr qiling kelin, ichingizda qurtingiz bormi nima bola? Bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kelmaysizmi siz ham ey? Hozir mana. Pishdimi ovqat, hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqatday tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'lib ket Mirdashev. Uzr. Hozir. Qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozirchilikda o'laman. Excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yetiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqin. Sorry. Qani dada? Qani, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Bo'pti. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimami sen yeringmi? Eshityapman kelin. Mashina qanaqa kabel qo'yilganmi uyga? Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Men senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi, zamikaniya bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh taomliklar. Qani, bismillah. Absamat. Bola Absamat, dard Absamat. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda. Ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani, boshla. Yo, sen boshlasan, kattasan. Ammo kattaman, ha? Ha. Men boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'limni yuvay dosan. O'lib.